Mana biza Zominga Sardor. keldik. Sen bitib tur-da, shashayga tur, olamız ya oğlum. Sen bitta o'tir-da. Tepaga qarab chiqyapmiz. Ko'tar boshingni. Mana. Va Sardorjon, Akbar aka. Xurshid kuyov. Pochchasiman, pochchasi. Kuyovdan un bo'lmaydi. Elmar aka. Mana bu yoq. Ya, Zomin. suvdan chiqishar, suvdan. Ha, troslar, hanilar uzilgan joylar bor ekan. Sujunlar hep biraz önce. Ana izini. Voy bilan anavi qara, nima qilyaptimi? Aka Birbirlerini qo'pollaşma. çalıtınlar. Ichki xotirjamlik. Çalıtacağım ki. Mana. Haqiqiy Ichidan nima ketgan Shvetsariya. bo'lsa bilyapti. Ha. Kimdir turistdan ayrilib qolishi mumkin ehtimol. O'zim Hamma bo'shman. videoga olyapti-da, hamma videoga hadisi deydimi? Bu oilaviy ko'rib qolish mumkin bitta ham. Shu bir farosatsiz bola ekan Xurshid degan demasin-da. Mana MGMK'ning anasi. Qani? Bo'lmasa edi. Yo'q, bu emas, bu boyagi. Hozirgi shu ko'rayotgan shu-da, Jamshid. Biz Bizda mashina buni- bu yoqda chista bo'ladi-da, ular o'zi. Bizda pastdan keldik biza. Urma. Endi bu yoq tezlashyaptimi? Balandga ko'tarilib ketyapti. Ne signal beryapti? Tinch o'tirib ketinglar deyapti. Qarang, biza pastdan keldik. Bu yoqdan tepadan keldik ya bu yoqdan. Ya'ni pastda KAMAZ anaqa qilyapti. Signal beryapti. Mana. Do'stlar, mana haqiqiy manzara bu yoqda ekan-ku. Bilmay yurgan ekanmiz. Mana. Kanatlarni ko'rib, kanatim chiqib ketyapti.